Ote kim? Ota kim? Ota biz tug'ilganimizda xursand bo'lib, quvonch ichiga sig'masdan, Robbim, menga farzand ne'matini ato etding. O'g'il ne'matini ato etding, o'zingga shukr deya. Dasturxon yozib bor butuni to'kib sochgan inson. Ota kim? Go'dakligimizda hamma sho'xliklarimizni ko'tarib, hech kim oldida bosh egmasa ham, o'g'li uchun to'rt oyoqlab ustiga mindirib ot bo'lgan inson. Ota kim? Bolaligimizda sho'xligimizga borib, qo'limizga olib berilgan o'yinchoqni 100 marotaba otib yuborsak ham, erkatoyim, toychog'im deya qayta-qayta olib bergan. Bolalarcha berilgan bema'ni har xil savollarimizga sabr bilan, oliy janoblik bilan javob bergan sabr osmon, mehri daryo inson. Otaki. Ota. Bolalarimni hech kimdan kam qilmayman deb tinmasdan erta-yu kech mehnat qilgan. Kerak bo'lsa hamma xarajatlarimizni ko'tarib qo'ygan. Biz bir chaqirim nariga taksida borganimizda mana shu pulni topaman deb 10 chaqirim nariga piyoda borgan inson. Otaki. Do'stlarimiz bilan kafe, restoran, klublarga boramiz. Yangi olgan tufligimizni hammaga ko'z-ko'z qilib raqsga tushgan chog'imizda yirtiq tufligidan uyalmasdan to'yxonaga borgan kamtarin inson. Kuyovlik libosinda meni to'yimga falonchi san'atkorlar keldi deb gerdayib o'tirgan paytimizda esa xarajatlar to'landi, to'y zo'r bo'lyapti. Qarzlar ham to'lanib ketar. O'g'lim baxtli bo'lsa bo'ldi-da deb bizni baxtimizdan boshqa hech narsani o'ylamagan inson. Kechagina biz uchun xokisor bo'lgan otamizning qarashlari bugun biznikiga to'g'ri kelmaydi. Ha nima? Zamonaviymiz-da. Otamiz hozirgi zamonni qayerdan ham tushunardi deya gohida nasihatiga ham quloq solmaymiz. Kecha eplab yura olmasdik, otamiz bizni yelkasida ko'tarib yurardi. Bugun esa bo'ylarimiz unikidan baland, baquvvatmiz. Lekin kezi kelsa qo'lidan tutishga ham or qilamiz. Kechagina bitta gapni eplab gapirolmay ming'ir-sing'ir qilardik, otamiz bizni tushunishga harakat qilib o'tirardi. Bugun esa tillarimiz burro, aqlimiz oshib toshib